Assalomu alaykum hurmatli hamkasblar. Andijon viloyati Buloqboshi tuman Chaqar mahalla fuqarolar yig'inida 828-sonli kontirdamiz. Kontirning maydoni 8 gektardan iborat. Eni 164 ga 169 metr, bo'yi 588 ga 458 metrni tashkil etiladi. To'liq sarımsoq piyoz ekilgan. Agrotexnik tadbirlar amalga oshirilgan, chisnoy holati yaxshi. O'tgan safar kelganda dori noto'g'ri berilgan sababli o'ta ham barglari sarg'ayib ketgandi. Hozirda o'rnalib tiklanib bo'lgan. Ushbu kontirda 20 ta dehqon xo'jaliklari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. 40 dan to'g'ri keladi. Kontirdan gektardan 18 tonnadan hosil olish rejalashtirilgan. Jami 144 tonna hosil olinadi. Ushbu loyiha Aloqa bank bilan hamkorlikda amalga oshirilmoqda. Loyihaga Farovon texnika ishlab chiqarish kooperativi biriktirilgan. Hosil yana 20-25 kun ichida to'liq hosilni yig'ishtirib olishi rejalashtirilgan. E'tiboringlar uchun rahmat.